Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, obunachilar. Barchalaringizga e'tiborlar uchun kattakon rahmat do'stlar. Videolarimizni kuzatib, qo'llab-quvvatlaganlarga. Do'stlar, Granestaga chiqmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz, opa-singillar, aloqaga chiqaveringizlar do'stlar. Xudo xolasa hozir bizaga yana bitta ikkita odam kerak bo'ladi Granestaga chiqib ketishimiz uchun do'stlar. Kim Granestaga chiqmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqingizlar. Mana shu ekran tagidagi nomerlarga. Granestaga reyslarimiz har kuni bor, xudo xolasa. Kimda-kim qiziq bo'lsa o'zimiz bilan chiqish, aloqachingizda o'zim olib borib olib kelaman xudo xolasa. Hamma bayramlarda yaxshi kutib olgan bo'lsa biz bundan juda xursandmiz. Eshitmaganlar bo'lsa o'tgan bayramlar bilan tabriklaymiz yana bir bor. Keyin zelenli pasport bilan borib kelsa bo'ladimi degan savollar bo'ladi. Zelenli pasport bilan ham albatta borib kelsa bo'ladi do'stlar. Falshivka pechat masalasi bo'yicha keyin falshivka pechatni ko'p o'rdirib olgan bo'ladi odamlar. O'shani ham bepul shunday pul bermasdan urib shunday toza borib o'tib kelsa ham varianti bor. Shuning uchun mana shu kimga qiziq bo'layotgan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga zvonoq qilingizlar, xudo xohlasa. Mana shu 1-2 kunga yana yo'lga chiqamiz xudo xohlasa. Unda zvonoklaringizni kutib qolamiz. Keyingi reyslar sizda bo'lishlari mumkin. Omadlar bo'lsin.